Baxtiyorjon TV kanaliga xush kelibsiz, qadrdonlar. Kanalimizga подписка, laykni bosib qo'ying. Safarda yurgan aka-ukalarimiz, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Bugun 2026-yil 24-may Buxoro mashina bozori narxlari bilan tanishamiz. Aynan Cobalt narxlari bilan tanishamiz. Navbatdagi Cobaltimiz, ishlab chiqarilgan yili 20 mexanika. 2020-yil, mexanika, yurgani Metan 4 поколение, akajon. Metan 4 поколение, yurgani Yurgani, akajon, bir круг. Bir круг, краска lari? Краска si ana shu kapotda uchida, aka, bor. Kapot uchida ozgina пятно bor ekan. Narxi bo'ladigani? Oxiri, aka, 8200 qilib beramiz. 8300 deyapmiz, 8200 bo'lsa beraveramiz. 8200 bo'lsa beriladi. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 477 477 41 00. 41 00. Tashqi ko'rinishlari. Motor holatlari. 20, akajon. Salon, чехол, полик, monitor, mexanika. Ishlab chiqarilgan yili 2021 yil, yurgani 67 mingta, краска lari? Mana shu orqa bagaj va крыло da ozgina пятно si bor ekan. Bo'ladigan taqalgan narxi? 8700. 8700 bo'lsa beriladi. Telefon qilasizlar. 2021, avtomat. Telefon raqamingiz? 94lik 94lik 049 049 0555. 0555, qo'ng'iroq qilasizlar. Salon holatlari, чехол lari ham bormi? Bo'ladi, yo'q, aka. Чехол i yo'q ekan. Полик lari bor. Avtomat коробка, audio sistema. Tashqi ko'rinishlari. Generalda yana Amerikaga ketadi, tamom. Генеральный ham bor ekan. Qo'ng'iroq qilasizlar. Sotdimi, nima desalar. Hammasi tayyor holatda. Monitor, чехол, полик, qo'shimcha barlari, hammasi tayyor. 22. 2022 yil Cobalt. Motor holatlari. Ishlab chiqarilgan yili? 2022. 2022 yil, yurgani? 70 mingta yurgan, aka, hamma ish qilingan, полный родной. Полный родной. Narxi bo'ladigan taqalgan? Taqalgan narx bir pastga bo'lsa beramiz. Bir pachka 10 ming bo'lsa agar beriladi. Metanda? Metan, yangi qo'yilgan, bir oy bo'lgan qo'yilganiga. Песочный faralari ham bor. Qo'ng'iroq qilasizlar. Telefon raqamingiz? 50 50 50lik 797 797 37 00. 37 00. Malibu bar, Malibu rul, Amerikan nimalar, Yibanida солнцезащита. Hamma наворот lari qilingan, tayyor holatda, shunday olib minish kerak. Kayf qilib, tamom. Yangi toza Cobalt izlaganlar uchun assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bu nechi pul deyapsiz buni? Puli 13 ming, aka, yili 26. 26 yil, yurgani? Yurgani 960 kilometr. 960 kilometr. Telefon raqamingiz? 90lik 90lik 299 299 51 51 0. 2 0, qo'ng'iroq qilasizlar yangi pachka izlaganlar uchun. Краска lari toza, родной. Tashqi ko'rinishlari. Bitta. Salon holatini ham ko'rsatib qo'yaylik. Salon holatlari yangi, salafanni hali hidi ketmagan. Qo'ng'iroq qilasizlar. Hamma aka, bu ishlab chiqarilgan yili? 16. 2016 yil, yurgani? 2 kun. Ikki круг, kraskalari? Kraska bergan, mayda suyda bergan. Mayda chuyda пятно chalari bor ekan. Пятно chalari. Bo'ladigan narxi nechi pul? 6000. 6000 bo'lsa beriladi. Metan, propan? Metan. Yangi qo'yilgan gaz. Metan bor. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 920. 920. 73 65. 73 65. Tashqi ko'rinishlari. Salon, audio sistema, mexanika, чехол, полик. Telefon qilasizlar arzondan izlaganlar uchun. Navbatdagi Cobalt'imiz, ishlab chiqarilgan yili? 24. 2024 yil, yurgani? 52 mingta. 52 mingta. Kraskalari qayerda bor? Qo'li родной, aka. Родной, toza. Bo'ladigan taqalgan narxi? 10 600 ga beramiz, aka. 10 600, kami bormi? Yo'q, bo'lish. Bo'lishi shu. Metan, gaz? To'rtinchi поколение metan, to'rtta мягкий balon, To'rtta мягкий balon, qolgan tashlar ekan. Poliklari bor ekan. Telefon raqamingiz? 88lik. 88lik. 868. 868. 50 50. 50 50. Qo'ng'iroq qilasizlar. Avtomat коробка, poliklari. Bu narxga arziydimi, yo'qmi, kommentariyada yozib qoldiringlar. Gir. Savdo qiziganda qiziyapti erta tongdan. Navbatdagi Cobalt'imiz, ishlab chiqarilgan yili 2022 yil, yurgani 31 mingta, kraskalari родной, полный родной. Bo'ladigan taqalgan narxi? 1400 bo'lsa beramiz, aka, oxiri. 10 400 bo'lsa beriladi. Telefon qilasizlar. Полик, чехол hammasi qilingan. Balon, полик, чехол hammasi tayyor holatda ekan. Telefon raqamingiz? 99lik. 452 00 55. Qo'ng'iroq qilasizlar. Metandami bu? Metanda. Motor holatlari. Salon, чехол, полик, audio sistema hammasi tayyor holatda. Sen nasıl oldu? Navbatdagi Cobalt'imiz, ishlab chiqarilgan yili? 18. 2018 yil, yurgani? 78 ming. 78 ming, kraskalari? Kraskasi, kapotning uchida пятно chasi bor. Kapotni uchida ozgina пятно cha bor ekan. Bo'ladigan taqalgan narxi? 8,5. 8,5 bo'lsa agar beriladi. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik. 718. 718. 65. 65. 60. 60. Metanda, benzinda? Metan 4. Metan 4, to'rtinchi поколение. Tashqi ko'rinishlari. Salon, avtomat коробка, monitor. Ballonlar yaxshi holatda. 8,5. Ishlab chiqarilgan yili 2019-yil, yurgani 60 000. 60 ming. Benzinda to'liq yurgan. Kraskalari Toza. Umuman kraskasi yo'q. toza, родной. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Narxi Narxi 8,5. 8,5 ming. Telefon raqam? 90lik 90lik 718 718 65 60. 65 60, qo'ng'iroq qilasizlar. Motor holatlari. Avtomat korobka, audio sistema, chexol, polik. Chexollari ham bor, a? Arziydimi yo'qmi? Nima deysizlar, qadrdonlar, bu narxga? Ishlab chiqarilgan yili 2025-yil, yurgani 7 ming. Kraskasi родной. Narxi 12 ming. 12 ming. Telefon raqamingiz? 33lik 419 33lik 419 39 99. 39 99, qo'ng'iroq qilasizlar. Tashqi ko'rinishlari. Salon, audio sistema, avtomat korobka. Benzinda. Yana kim keladi? Qadrdonlar, sizlar uchun navbatdagi arzondan Cobalt topdim. Ishlab chiqarilgan yili 2014-yil, yurgani 204 ta. 204 ta. Kraskalari Petnosda bu. Пятно si qayerda? Krel bilan kapotni uchida пятно. Krel bilan kapotni uchida Пятно si. ozgina пятно chasi bor ekan. Bo'ladigan taqalgan narxi 6800 deyapmiz, 6,5 ga beramiz. 6,5 mingga beriladi. Telefon qilinglar. Telefon raqamingiz? 91 91 443 443 15 09. 15 09. Metan, propan? Metanda. Metanda. Motor holatlari. Uzr. Tashqi ko'rinish. Mexanika. Чехол, полик, audio sistema. Ishlab chiqarilgan yili? 18 ga 19 yili. Navbatdagi Cobaltimiz 2018 yil, yurgani 170 ta. 170 ta. Kraskalari Родной полный. Полный родной ekan. Mana shu yer vakuum bo'lgan, tam darvozaga tekkan shamol vakuum Mana shu крыло da vakuum bo'lgan ekan ozgina. Qolgan joyi полный родной. Bo'ladigan narxi? 8,5 deyapman, o'zini o'tib beraman aka. 8,5 deb deyilyapti. Ozgina kami bor ekan. Telefon raqamingiz? 99lik 99lik 135 135 06 06. 06 06. Bu propan metandami? Metanda. 4 поколение metan. 4 поколение metanda ekan, motor holatlari. Tashqi ko'rinish. Salon, avtomat korobka, чехол, полик, audio sistema. Ishlab chiqarilgan yili 20 yil. 2020 yil, yurgani? 118 000. 118 000. Kraskalari? Bitta orqa bagajda. Shu orqa bagajda ozginagina пятно chasi bor ekan. Yo'q, полный sepilgan. Ha, полный sepilgan ekan. Bo'ladigan narxi? Buni aka narxi 8300. 8300. Metan, propan? Propan. Запаска lar tushiradi. Propan ekan. Qo'ng'iroq qilasizlar. Telefon raqamingiz? 88lik 88lik 281 281 80 80 88. 88. Qo'ng'iroq qilasizlar, yana kelishiladi. Salom, audio sistema, чехол, полик. So'mgacha bo'lgan chegirma asosida. Mexanika. Ishlab chiqarilgan yili? 23. 2023-yil. Yurgani? Yurgani 68 000. 68 000. Kraskalari? Bitta eshik qilingan joyi, eshikda. Shu eshikda ozginagina пятно chasi bor ekan. Bo'ladigan narxi? 10 000ga beramiz. 10 000ga beriladi. Bu propanmi, metan? Propan. Propanda. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik 080 20 07. 080 20 07, qo'ng'iroq qilasizlar. Tashqi ko'rinishlari. Salon, monitor, avtomat коробка. Чехол, полик lari ham bormi? Полigi bor ekan. 2021-yil. Yurgani? 134 000. 134 000. Kraskalari? Toza. Toza, родной. Narxi bo'ladigani? 8800. 8800. Kami bormi? Bo'ladigan. Bo'ladigani 8800. Qo'ng'iroq qilasizlar. Telefon raqamingiz? 99 99 713 713 0071. 0071. Metan, propan, benzinda. Чехол, полик lari ham bormi? Полigi bor, чехол i. Полigi bor ekan. Tashqi ko'rinishlari. Benzin. Motor holatlari. Salon. Avtomat коробка, audio sistema. Benzinda. Yo'q. Ishlab chiqarilgan yili? 20-yil. 2020-yil. Yurgani? 74 000. 74 000. Kraskalari? Yo'q, полный родной. Полный родной. Narxi bo'ladigani? 9000ga beramiz. 9000ga beriladi. Generalni ham beramiz. Propanda? Yo'q, metan. Metanda. Чехол, полик lari ham bormi? Bor. Hammasi bor. Telefon qilasizlar. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik 404 404 22 33. 22 33. Tashqi ko'rinishlari. Salon, audio sistema, mexanika. Чехол, полик lari bor ekan. Ishlab chiqarilgan yili? 25. 2025-yil. Yurgani? 4000 kilometr. Kraskalari? 100% toza, заводской. 100% toza, родной, egalaridan. Necha pul deyapsiz? 12 000 deyapmiz. Kami bormi? Bor, savdosi bor. Savdosi bor. Telefon raqamingiz nechi? 99lik. 99lik. 195. 195. 94 44. 94 44. Metanmi, propanmi? Benzinga aka. Benzinda ekan, чехол poliklari ham bor. Yo'q. Mashina salondan olingandan beri nima qilingan. Poliklar tashlab qo'yilgan. Poliklari bor ekan. Qo'ng'iroq qilasizlar, tashqi ko'rinishi. Salon audio sistema, avtomat korobka, faqat poliklari bor ekan, chexollari yo'q ekan. Qadrdonlar, nima deysizlar? Bu narxga arziydimi, yo'qmi, bilmadim. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Nechinchi yil? 23. 2023-yil yurgani. Yani 36. 36 ta kraskalari Radno. Родной, toza. Bo'ladigan narx Bo'ladigan 10,5 aka. 10,5 ming. Kami bor a? Yo'q, bo'ladi. Bo'ladigani. Telefon raqamingiz nechi? 91lik aka. 91lik 242 33 242 33 30. 30 telefon qilasizlar. Chexol poliklari Pol poliklari bor. Metan, propan? Metan 4. Metan 4 ta ekan. Qo'ng'iroq Rul, monitor, antiradar. Qo'shimcha navrotlari ham bor ekan. Tashqi ko'rinishi. ABS bor ekan. Песочный faralar ham qo'yilgan ekan. Salon audio sistema, avtomat korobka, monitor, Motor, antiradar. Antiradar, hamma qo'shimcha navrotlari bor ekan. Qo'ng'iroq qilasizlar. Nimasi bor? Sizdanmi aka? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yili 2023. 2023-yil ishlab chiqarilgan, yurgani 48 ming. 48 ming, kraskalari Radno aka. Родной, toza. Bo'ladigan taqalgan narxi Saqlagan narxi 1200 aka. 10 200, kami bormi yana? Yo'q, hamma oxiri lekin. Oxiri ekan. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 652 652 36 36 68. 68. Propanmi, metanmi? Propan aka, 4-поколение propan. 4 Motorlar поколение. kulish tegmagan aka. Zapravka 1 yil ruxsati bor, monitor, video registratsiya, datchiklik, hamma ish qilingan aka, tayyor. Qo'shimcha hamma navrotlari qilingan, olasiz, minasiz. Teknofanslar qilingan aka. Saka diskalar. Mercedes bor, polni obzor qilib ko'rsang aka. Polni hammasi tayyor, qo'ng'iroq qilasizlar. Motor holatlari, tashqi kuzov, ballonlar yaxshi holatda, saka diskalar. Salon, monitor, avtomat korobka, chexol, polik. Yo'q. Bu yoqqa qarab kelyapti, bu vishka tomonga qarab. Песочный faralar ham qo'yilgan. Sizdanmi aka? Necha ekan yili buni? 22. 2022-yil. Yurgani 94 ming, kraskalari Radno aka, javob. Родной, toza, egalaridan ekan. Bo'ladigan taqalgan narxi Biladigan shu 10 mingdan bir aytaman. 10 mingdan bir narsa o'tiladi. To'rtinchi поколение. Poli qilingan, bar qo'yilgan, monitor qo'yilgan, rul qo'yilgan, yo'qda ballonchasi yangi, motor o'chirilmagan, javob aka. Yurgani qancha dedingiz? 94 ming. 94 mingga. Telefon qilasizlar, telefon raqamingiz? 93lik 93lik 658 658 46 45. 46 45. Tashqi ko'rinishlari, motor holatlari. Salon, poliklar. Qo'ng'iroq qilasizlar.